Kecha Botken oblastining Qirg'iziston bilan Tojikiston chegarasidagi Ko'ktosh qishlog'ida ikki o'lka fuqarolari o'rtasida kelishmovchilik yuz bergan. Qishloq yashovchilarining so'zlariga ko'ra, tojik tomondan yig'ilib kelgan kishilar Ko'ktoshdagi maktab derazalarini sindirishgan. Unga javob qilib, qirg'izistonliklar tojik qishlog'idagi uylarga tosh otishgan. Kelishmovchilikning sabablari hali aniq emas. Mahalliy hukumat vakillarining bugun bergan ma'lumotiga ko'ra, Ko'ktosh qishlog'ida vaziyat barqaror. Ikki tomondan yig'ilgan kishilar tarqalganini rayon hokimi Kengash Salihov bildirdi. Uning ta'kidlashicha jabrlanganlar yo'q. Mahalliy hukumat vakillari kuch organlari xodimlari bilan birga borib, chegaraga to'planganlarni tarqatishgan. Hozir qishloqda vaziyat tinch. Chegarada aniqlanmagan joylar tufayli Qirg'iz-Tojik chegarasida tez-tez kelishmovchiliklar sodir bo'ladi. Qirg'iziston hukumatining mahalliy turar joy 2015 dasturini amalga oshirish maqsadida Davlat ipoteka kompaniyasi tashkil qilindi. Bu haqda Davlat mulkni boshqarish fondi bildirdi. Davlat ipoteka kompaniyasining raisligiga Baxtigul Jeymbekova tayinlandi. Ma'lumotga ko'ra, ipoteka uylar o'qituvchilar, shifokorlar, yosh oilalar va imkoniyati cheklanganlar uchun quriladi. Uyning 1 kvadrat metrining bahosi 300-600 dollar. Ustama haqi 10-12% bo'lib, 5 yildan 15 yilgacha beriladi. Uy oluvchilar 0%dan 30%gacha birinchi to'lovlarni to'lashlari kerak. Agar fuqarolarning birinchi to'lovni berishga imkoniyatlari yo'q bo'lsa, unda davlat tomonidan ularga suvda berish ko'rib chiqiladi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qirg'izistonda 400-500 ming yaqinga kishi turar joyga muhtoj. O'lkada tovuq fermalari inqirozga uchrab, ayrimlari yopilish arafasida. Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilgandan keyin unga a'zo davlatlardan tovuq go'shtlari kelib, o'lkada yetishtirilganlariga talab kamaydi. Sababi ularning bahosi bizga nisbatan arzon. Tovuq fermalari haqidagi holat haqida navbatdagi lavhada. O'sh shahridagi Royal Breed fermasidagi tovuqlarga bo'lgan talab kundan kunga uzayib bormoqda. Uning sababini Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgandan keyingi ta'siri kuchli ekanligini aytishmoqda xodimlar. O'tgan yilda buyurtmalar ko'p bo'lib ulgurishmagan bo'lsa, joriy yilda mahsulotlari o'tmay turibdi. Jilda tovuq o'ndirib jetkirovatdik. Endi bu yil o'shol maqsadda biz tovuqni ko'proq o'ndirdik, 80 mingdan oshiq o'ndirganmiz. O'shol biz sotamiz degan deb o'ylagan o'yimiz bo'lgan. Biroq hozirgi uchurda biz ularni sota olmadik. Eng negizgisi biz gizeta 45 ming 50 ming tovuq sotdik, biroq undan qolganini sota olmay qoldik. O'tgan yilda 70 mingdan ortiq tovuq sotilgan bo'lsa, joriy yilda 50 minggagina yetdi. Uning ko'pchiligi nasiyaga berilgan deydi xodimlar. Bu yerda tuxum uchun tovuqlar boqilishi sababli ularga beriluvchi don mahsulotlari ham qimmat. Ketgan chiqimlar ham oqlanmay qolmoqda. Bu vaqtgacha mazkur fermada tuxumlar sotilmagan. Bugungi vaziyatdan chiqish uchun ular tuxum sotishga majbur bo'lishayotganligini bildirishdi. Shuningdek, ishchilarning soni ham ozaymoqda. Mana tovuqlar bir kundan boshlab 3 oygacha boqamiz, 90 kungacha. O'sha tovuqlardan yildagidayla biz yilda yaxshi tovuq o'ndirib, yaxshi qilib ko'proq sotdik. Bu yil ozroq sotilib qoldi. Sebebi mana Qirg'iziston ekonomikalik soyuzga qo'shilib, boshqa chet yoqdan boshqa tuxumlar, yumurtqalar kelib, tovuqlar kelib sota olmaymiz. Jumishchilardagi soni ozayadi yilda biltirqa qaraganda. Ma'lumotga ko'ra, mazkur ishxonada tuxumlarni sotishda ham qiyinchiliklarga duch kelishmoqda. Sotuvchilarning so'zlariga ko'ra, Qirg'izistonning boshqa oblastlardan kelgan tuxumlarning soni ko'p va ularning narxi arzon. Shu sababli asosan ularga talab ko'p bo'lmoqda. Bishkekdan, Soqliqdan ko'p keladi. Asosan Soqliqdan yumurtqa sotgan uchun kengashlikka ne qaraganda, Soqliqqa qaraganda kengashlik bo'lishi uchun azroq ketsa kerak. Tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, mas'uliyati cheklangan ishxonalarga davlat tomonidan imtiyozlar berilishi kerak. Lekin bizda unday imtiyozlar yo'q hisobi. Agar bu kabi be'tiborlik davom etaversa, ishxonalarning ko'pchiligi yopilishi mumkin. Anan bu yerda mundaydi. Bundan 3-4 yil oldin biz aytib kelganmiz. Egarda biz o'sha uyumga kira turgan bo'lsak, biz eksportga chiqaramiz produktsiyani. Diqonchilik o'nigot, fermerlik o'nigot deb aytganmiz, biroq fakturada anday bo'lmaydi. Hozirgi mezgilda mamlakat tarafidan ushbu tarmoqlarni konkretni qo'llab ish-choralari yurgizilishi kerak. Agar anday bo'lmasa, dag'i bir yaqin 3-5 yilda strategik bog'itdagi kuchli tarmoqlarimizni biz yo'qotib olishimiz mumkin.
Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo bo'lgandan boshlab oziq-ovqat ishlab chiqaruvchi ishxonalarda, kiyim tikish sexlarida va mas'uliyati cheklangan ishxonalardan chiqarilgan mahsulotlarni sotishda bir qancha muammolar yuzaga kelmoqda. Agar bu kabi vaziyat davom etsa, ichki mahsulotlarga bo'lgan narx yanada qimmatlashishi mumkin. Madina Ulug'bekqizi, Merim Jaqipov va Azam Buzrikov, Intimaq. Barcha qirg'izistonliklarga yangi PIN raqamlar berish taklifi ko'rib chiqilmoqda. Bu haqda Davlat ro'yxatga olish xizmatining raisi Tayirbek Sarpashev bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, biometrik kompaniyaning faoliyatida 2 identifikatsiya raqami bor 6000 fuqaro aniqlangan. Bundan tashqari PIN raqami markaziy ma'lumot bazasi tomonidan ta'minlanmagan 6000 fuqaro aniqlangan. Hozirda bir raqamning bir va undan ortiq kishiga berilish sabablarini aniqlashtiryapmiz, dedi Sarpashev. U o'z so'zida PIN raqam bilan barcha qirg'izistonliklarni ta'minlash taklifi muhokama qilinayotganini ta'kidladi. Mazkur harakat davlat organlarining bir formatda ishlashini ta'minlaydi. Davlat ro'yxatga olish xizmati yetakchisi yaqin orada PIN raqam berish majburiyati ijtimoiy fondning ro'yxatga olish xizmatiga o'tishini qo'shimcha qildi. Shoshilinch xabar. 9-dekabrdan 11-dekabrgacha o'lka hududida ob-havo keskin o'zgarib, ayrim hududlarda yog'ayotgan yomg'ir qorga aylanadi. Tog'li rayonlarda qor yog'ib, havoning harorati -25 darajagacha sovuq bo'lishini Qirg'iz Gidromet bildirdi. Ayrim rayonlarda g'arbdan esgan shamolning tezligi soniyasiga 17-22 metrgacha yetadi. 12-10-dekabrda havoning harorati keskin pastlaydi. Bunday ob-havo avtomashina yo'llarida muammolar bo'lib, energetika va kommunal xizmatlar ishida qiyinchiliklar yuzaga keltirishi mumkin. Noyabrda Parijda sodir bo'lgan qo'poruvchilikdan so'ng fransuz yoshlarini harbiy bo'lishga qiziqishi ortmoqda. Ulardan har kuni armiyada xizmat qilish uchun minglagan arizalar tushmoqda. Mazkur ko'rsatkich avvalgiga qaraganda 3 marta ko'tarilgan. Bu haqda navbatdagi lavhada. Fransiyada harbiy bo'lishni istaganlardan kun sayin minglagan arizalar tusha boshladi. Bu holat Parijdagi terakt yuz berishidan avvalgiga nisbatan 3 barobarga ko'paygani aytilmoqda. Fojia fransuz yoshlarining armiyada xizmat o'tashga bo'lgan istagini kuchaytirishga turtki bo'ldi. Alors je pense que c'est une réaction de la jeunesse. Muni men 11 noyabrda bo'lgan teraktdan keyingi yoshlarning reaksiyasi deb tushundim. Qo'rqinchdan keyin barinda shunday bo'lsa kerak deb o'ylayman. C'est une réaction sur un certain plan qui est naturel. Ayrimlari bunga qadar ham harbiy xizmat o'tashni niyat qilgan, biroq terakt qiziqishni yanada kuchaytirdi. Relatif à la sécurité des Français sont importantes autant la Fransiyaning yashovchilarini qo'rg'ov uchun qural tukishdir, tartib saqchilari ko'p bo'lgani yaxshida, armiyada xizmat o'tdi, bu jarandiq millatni atqaru degan o'ydim. De façon citoyenne. L'armée m'a toujours plus ou moins attiré, ne serait-ce que Armiyada xizmat qiluv mening qiyolim bo'lchi. O'lka uchun xizmat qilib, erdik ko'rsatuv men uchun suyumiq. Al odamning o'zini ishonishini arttiradi. Armiyaga yangi kelganlar birinchi 48 soatli sinovdan o'tishadi. Ularning kuchini, sog'lig'ini va ruhiyatini tekshirib, so'ng qanday bo'limga to'g'ri kelishini aniqlashadi.